أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فايدالار موضوعسدان 30-чи فايدانين شرحده توختагандик بو موضوعнинг хулосаси унвони шуки мусобақанинг охирида сустлашсангиз аввалда йўгурганингиз бефойда mana shu uslubda bu mavzuni tanlagandik aslida mavzu ramazon oyida yozilgan ekan ya'ni bundan avvalgi ramazonda lekin mavzu umumiy mana shu asos bizga bir qoida hamma ishimizda ya'ni bu mavzuni biz yaxshi tushunishimiz kerak har qanday hayot sohasida oxirat ishlarida hamma narsada bizga kerak mavzu ya'ni bu bir maqol o'zi bizga tuzib olsak ham bo'ladi shu narsaniki qoida qilib har qachon esimizga kelishligi uchun musobaqaning oxirida sustlashsangiz avvalda yugurganingiz befoyda degan narsa chunki alloh subhanahu va taolo voqea surasida vassabiquna assabiqun deydi assabiquna assabiqun ikkita kalima qarasangiz bir xil so'zlar buni ma'nosi shuki o'zib ketuvchilardir degani so'zma so'z tarjima qilganda shunaqa sabaqo ya'ni ana shu musobaqa degani buni ma'nosi shuki ya'ni dunyoda solih amallarda musobaqa qilib o'zib ketuvchilar to vafot etguncha musobaqa qilgan ular ya'ni kim o'zar o'ynagan solih amallarda ana shular oxiratda ham o'zib ketuvchilardir ya'ni hammadan avval hisob kitobi bo'luvchi hammadan avval sirotdan o'tuvchi yashin tezligida hammadan avval jannatga kiruvchi jannatga kirgandan keyin ham hammadan oldinga o'tib ketuvchi yuqori martabalarga assabiqun assabiqun deyapti mana demak bu musobaqa tugamaydi bugun dunyoda oxiratda borganimizda ham davom etadi hali shuning uchun hammani hayot asnosida qanday amalga kirishmang amalga kirishishni avvalida hamma birgalikda albatta shijoat bilan harakat qiladi har qanday hayot sohasida mana haligi biz bu mavzuni foydani yozganimizda otlarni musobaqa qilgandik otlar musobaqasiga qarasangiz musobaqa boshlanganda hamma chopadi ya'ni hamma bunda yugurmagan odam bo'lmaydi lekin gohida musobaqaning yakunida kishi sustlashib qoladi lekin otlar musobaqada chopayotgan otlar o'shanda shu bir farosati bor ekanki musobaqa yakunida tezlashadi aksincha chunki bilishadiki hozir shu hal qiluvchi nuqta bor kuchni hozir sarflash kerak garchi avvalda yugurmagan bo'lsangiz ham hozir yugurish kerak avvalda yugurganingiz muhim emas hozir yugurish kerak nihoya vaqt amallar ham xuddi shunday amal boshlanganda hamma yuguradi siz unga xafa bo'lmang siqilmang va unga siz men yugurolmaskanman deb tushkunlikka tushmang mana amallar boshlanganda hayotiy tajribadan ham endi buni kelib chiqib gapirsak bo'ladi yoki voqelikdan ko'rib chiqib ham gapirsak bo'ladi mana hatto ilm yo'liga kirganda ba'zi tolib ilmlarni ko'ramiz avvalida haligi bir tolib ilmlar bo'ladi juda kuchli zehn farosatli juda kuchli yodlovchi tushunuvchi qobiliyatli bir tolib ilmlar bo'ladi va bir tolib ilmlar bo'ladiki masalani bir avvaldan tushuna olmaydi bir aytganda va uni bir marta ikki marta o'qiganda yodlay olmaydi bu holat hattoki mana oylab yillab davom etadi shunda haligi zehni yo'q yoki bir unchalik fahmi yo'q bo'lgan toliblar haligi zehnlik farosatli toliblarga qarab ularni shiddat bilan shahdam qadam tashlab oldinga qarab ketayotganligiga qarab tushkunlikka tushib qoladi ya'ni shunda o'ksinib qoladi go'yoki men bo'lmaskanman deb o'ylaydi men endi hozir ilm sohasidan misol qilyapman o'zim shu narsada yashab shu narsada tajriba qilib o'tganimiz uchun ya'ni hatto o'zimiz ham shunaqa edik ya'ni unaqangi kuchli zehn egasi emasman men hali ham unaqangi kuchli farosat egasi ham emasman lekin shunaqangi bolalarni ko'rardik ilm tolib bo'lib boshlagan vaqtlarimiz kuchli zehn farosat egasi shunda odam o'ksinib qoladi ya'ni men unaqangi bo'lolmaskanman o'qolmas ekanman o'ksinib qoladi o'sha vaqtda men aytmoqchi bo'lgan narsam shuki bu hozir musobaqani boshlanishi odam undan aldanmaslik kerak ekan haligi oldinga qarab chopib ketayotgan odamga qarab aldanmaslik kerak ya'ni men o'tolmayman baribir deb musobaqaning yakuniga natija qarab chiqarilishlik kerak musobaqaning yakunida yugurish kerak
Bir yıl, iki yıl, üç yıl hammayam chopadi. Lekin yakuni geçe chopib borish bu haqiqatda sabr bilan şu narsada matonat bilan erishiladi. Shuning uchun ham o'zimizda hali odamlar toshbaqa bilan quyonni musobaqasini bunda misol qilishadi-yu. Ya'ni quyon yuguradi, chopadi. Toshbaqa yuradi, sekinlik bilan yuradi, lekin baribir unda o'sha sabr oxir oqibat uni natijaga erishtiradi. Yuguruvchanlik emas. Sabr bilan davom etish shuni erishtiradi. Bu masalani maqolda bir ertakka o'xshab ko'rinsa ham, asosini Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlar hadisda. Ahabbul a'mal ilalloh adwamuhu va in qalla. Alloh azza va jallaga eng suyukli amal oz-ozdan bo'lsa ham doimiy bo'lgani deganlar. Avvalda yugurganiga siz aldanmang ko'pchilikda, shoshilmang. Ilmda ham shunday, hatto jihad sohasida ham. Bugun mana jihad marhalasi ham xuddi shu marhalaga borib qoldi. Endi buni shu mavzuni kuzatib yurgan mu'min musulmonlar, mujohidlar, ahli ilmlar biladi. Ko'pchilik avomlar bu narsadan g'ofil bo'lishi mumkin. Ya'ni jihad avvalida mana qarasak, xilofat da'volari bilan chiqiladi yoki hamma yoqda buzib o'rgandek bir iddaolar bilan chiqiladi. Shunda hamma yopishadi, jihadga hamma qiziqadi, hamma kirishadi, hamma jihad qilgisi kelib qoladi. Hali g'animatlar bo'layotgan vaqt bo'ladi unda avvalida. Hamma joylar fathlar bo'layotgan vaqt bo'ladi. Katta-katta da'volar, shiorlar, go'zal bir natijalar ko'rinayotgandek bo'ladi. Hamma o'shunda kiradi, yopishadi. Endi bu hali hech narsani hal qilmaydi lekin. Bugun mana jihad ham xuddi shunday marhalaga borib qoldiki, musobaqani yakunlashish marhalasiga. Endi mana bu yerda haqiqiy chopaydigan otlar ko'rinadigan vaqt kelyapti. Avvalda hamma qiziqqan bu narsaga. Endi haqiqiy chopaydigan otlar ko'rinadigan vaqt kelyapti. Buki masala go'yoki nihoyasiga yetayotgandek ko'rinyapti. Jihad eshiklari yopilinyapti. Sabablar uzilinyapti. Natija ko'rinmayapti. Olingan yerlar qaytarib berib qo'yilmayapti. Qanday olingan bo'lsa shundayligicha berilmayapti. Yerlar, qurollar, mol dunyolar hamma narsa. Eshiklar yopilinyapti. Joy torayapti. Natija deyarli yo'qdek ko'rinyapti. Ana bu musobaqaning yakunlashishi. Endi haqiqiy chopadigan odam endi ko'rinadi. Avval chopganingiz siz o'ksinmang. Men hech kimni buni ayblamoqchi emasman. Avval chopganini ham, chopmaganini ham. Lekin insonda o'kinish bo'ladi. O'sha o'kinish gohida odamni amaldan to'sib qo'yadi. Ya'ni men bo'lmaydi ekanman degan narsa. Shu odamlarga men bir tasalli beryapman, xolos. Endi ko'rinadi haqiqiy o'z chopadigan vaqt. Endi choping mana. Ilmda mana shuni misol qildim men. Jihodda ham xuddi shunday misol. Hayotiy ishlaringizda ham xuddi shunday misol. Har qanday ibodatda ham xuddi shunday misol. Musobaqaning yakuniga e'tiborni qarating. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda al-amalu bil xawatim deganlar. Al-amalu bil xawatim amallar xotima bilan bilinadi. Xotima bilan unga bir natija chiqariladi, hukm o'qilinadi. Avvalda qarasak, sahobalar ham avvalida kim xayol qilardi Umar roziyallohu anhu da bir kuni kelib islomda zarbul masal qilinadigan shijoat egasi, bir adolat egasi deb namuna bo'ladi deb kim aytardi Umar roziyallohu anhu mushriklik vaqtida qaraganda shuni? Hech kimning xayoliga kelmas edi bu narsa. Umar roziyallohu anhu ni mushriklik holatida ko'rgan odam. Kim Xolid ibn Valid mana? Islomni avvalida Uhud jangida musulmonlarga asosiy ziyon yetkazgan odam edi. Kim o'shanda Xolidga qarab ayta olardiki, Xolid bir kun kelib shu islomda jihodda shijoatda zarbul masal bo'ladi deb. Amal xotimasi bilan ekan buni. Kim Muaviya roziyallohu anhu ni, Abu Sufyon ukshining otasini, kim yoki Ikrima ibn Abu Jahlni, Abu Jahlni o'g'li Ikrimani mushriklik holatida qaraganda aytardiki, bir kun kelib shu odamlar islomga katta xizmat qiladigan odamlar bo'ladi deb. Hech kim ayta olmas edi. Bu hammaga ibrat bo'lish kerak. Bugun chopayotganga ham, bugun chopmasdan o'tirganga ham. Chopayotgan g'ururlanmasin. Men bugun chopayapman, yuguryapman deb. Har qanday amalda, ilmdami, jihoddami, dunyo ishidami, nimada bo'lsa ham, yugurayotgan g'ururlanmasin, men yuguryapman deb. Amal xotimasi bilan. Va yugurmayotganni oyoq uchida ko'rsatmasin. Unga nasihatini qilsin. Shariat buyurgan amru ma'rufini, nahi munkarini qilsin. Lekin kamsitmasin. Tasavvur qiling, o'shanda bir kishilar o'sha sahobalarni kamsitib yerga urgan bo'lganda. Xolid ibn Validmi? Abu Sufyonnimi? Ikrima ibn Abu Jahlnimi? Keyinchalik ular mana shunday islomga xizmat qilganda keyin nima degan gap bo'lardi? Shuning uchun sahobalardan topmaysiz unaqa qilib ularni yerga urganini. Topmaysiz.
Xuddi shuningdek bugun yugurmayotgan odamga ham bir ibrat dedik, chunki yugurmayotgan odam ham musobaqa yakunlashib qolishidan, ya'ni o'lim kelishidan ogoh bo'lish kerak. U ham taraddudini ko'rsin, yugursin. Va u tushkunlikka tushmasin hech qachon. Ana yugurgan, o'tib ketgan odamlarni qarab men yeta olmayman deb o'ylamasin. Alloh taolo mana aytayaptiki, bu musobaqa natijasi qiyomatda ko'rinadi. As-sabiqun, bu dunyodan shu musobaqalashib o'lib qolasiz, eng yugurgan joyingizgacha yugurib, keyin qaraysizki, oxiratda ham o'sha ozuqa bilan yugurgan bo'lasiz. As-sabiqun bo'ladi. Ulaikal muqarrabun deydi. Ana shular Allohga yaqinlashtirilgan bandalardir deydi. Bunda ko'rinadi natija. Al-amalu bil khawatim. Shuni uchun takror aytamiz, amal xotimasi bilan mana shu mavzuni yaxshi tushunib olish kerak. Biz buni aytdik, takror aytamiz, Ramazonda aytgandik. Ramazonni masalan avvalida sustlashsangiz ham oxirida yugurib qoling degandik. Har qanday oyda ham. Har qanday oyda o'zining ibodati bor. Ramazon o'tdi, to'g'ri mana. Endi boshqa oy hozir mana. Shavvol oyi tugayapti hozir. Avvalda roza tutmagan bo'lsangiz, oxirida tuting shu oyni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan 6 kun roza tutsa 1 yillik rozaga o'tadi degan Ramazon bilan qo'shib. Har qanday oyga kirganda shunaqa. Har qanday ishga kirganda shunaqa. Avvalda sustlashgan bo'lsangiz, bunda siqilmang, o'ksinmang, zaiflashmang. Uni oxirida ham yuguring. Shu uchun Alloh taolo o'zi nusrat shunaqa narsaligini bizga tushuntirgan Qur'onda Allohning bu sunnati shuligini. Va ka'ayyim min nabiyyin deydi, mana qarang. Mu'minlarga ibrat qiladi. Ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir. Qancha payg'ambarlar bor edi deydi. U payg'ambarlar bilan robboniylar, olimlar, mujohidlar, ya'ni solih bandalar jang qilardi uni safida turib. Bu bir kunlik, ikki kunlik, bir yillik, ikki kunlik, ikki yillik jang emas edi. Qatala ma'ahu ribbiyun kathir, ko'pchilik robboniylar ularni safida turib, payg'ambarlarni safida turib jang qilardi. Endi Alloh bu musobaqani uzoq davom etishligini, avvalda yugurib to'xtab qolmaslik kerakligini tushuntirib aytadiki, "Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah va ma da'ufu va mastakanu." Ular Alloh yo'lida ularga yetgan musibatga sirib bo'shashishmasdi deydi. Va ular hech siqindib qolishmasdi, siqilib qolishmasdi. Va ma da'ufu va mastakanu, bo'shashib qolishmasdi ular. Alloh sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi. Demak, bu sunnat o'zi yo'l shunaqa mana. Allohda o'zi nusratga olib boradigan yo'l shunaqa. Oxirigacha bo'shashmasdan davom etishlik. Alloh taolo har birimizni shunaqangi bandalardan qilsin. Vallohu a'lam.